Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Mana, xudo xohlasa, bular katta partiyasi bu. Kattalar, YouTube bo'g'ozlari ekan bular. Bular hozir qo'ldan kelgancha narx-navolar bilan tanishtirib o'tamiz. Mana shvedlar. Hammasi. Shved, это sementalga shved gibrid. Bo'ylarini ko'rasizmi, Siroj aka? Bo'ylarini. Bu ham 160 bor o'shani bo'yi, ha? Bor, 160, 63 atrofida. Ha, o'sha mol. Bitta olaylik shu molni. Shu molni bitta qaytaring, shu molni. Mana shuni bitta qaytarda. Ha, bo'ldi, qo'yaver uni. Mana shu mol. Bu sementalga shved gibridmi deymanda bu, ha? Shunday, ha. Buni o'zi, yakka o'zi nechi pul? 50 million ketaveradi, Siroj aka. 50 million. Kami bor, ha, xudo xohlasa. Kami bor aka. Bu necha oylik bo'g'oz bu? Bular 2,5 yo 4 oylik. 4 oylik bor, ha, yelin ko'chiribdi. Bu kech sal kechki bo'g'oz ekan, ha. 4 oylik. 4 oylik bo'g'oz. Mana bu yoqda ham xudo xohlasa shvedlar. Mana bu yetuv bo'g'oz ekan, mana shu 8 oylik bo'lsa kerak-ku, mana shu, ha. Mana bu yelinlarni qarang buni. Mashalloh. Iskalarini qarang. Voy voy voy. Mana shu zo'r sigir ekan. Bo'ladi, bo'yi 1.40 dan 1.60 plyusgacha. 60 plus. Ha. 60 plyus ekan. Mana shu sigir zo'r ekan. Yelinlarni qarang buni. Xudo xohlasa, bular narxi nechi puldan endi, xudo xohlasa, bo'ladi? Bularni narxini 10 ta ekan, ha, bir joydan. Ha, bularni narxini qarang. 35 milliondan 45 milliongacha. 35 dan 45 milliongacha. Tanlab olishiga. Agar bitta joyga akam bitta lubay ana kelib turib, ukam, mana shu Obunachilarimiz men kelib, xudo oldim, xohlasa. Men oldim, to'xtat degan joyga 40 milliondan O'zbekiston bo'ylab ketaveradi доставка si. 10 tasi. 400 millionga ketaveradi, ha, xudo xohlasa. Ha. Hammasi yetuv bo'g'oz. Xohlasin, Qoraqalpog'iston kelib olsin. Доставка si bor. Farqi yo'q. 12 ta viloyatga доставка si bor. Lekin mana bu sigir вообще boshqacha sigir ekan bu. Mana shu sigirlarda aka, misol bu joylarda ham o'zimiz ham ko'rib turibmiz. Telefonlarda ham, YouTube'ga ham chiqqanda 70 million, 80 million ona bola bo'lib sotilyapti-da. 50 million dedi, kami bor buni ham. Xayrisini qilib beradi, xudo xohlasa. Bo'yi lekin 1.60 dan tepa buni bo'yi. 1.60, 65 ham, 65 dan ham tepa buni bo'yi. Ha, Zo'xriddin, bo'ying nechi sani? Shu yoniga turchi, sigirni yoniga. 1.65 ekan. Mana, ko'raylikchi bu. Sigirni yoniga turchi, shundoq sekin turchi. Sekin kel. Ha, 1.60, 1.65 bemalol chiqar ekan. Ko'rinmay ham qolding, sal boshing ko'rindi-chi. 4 oylikdan o'tgan ekan. 4 oylik ekan bu mana. Yillarni ham ko'chirib qo'ygan. Xudo xohlasa. Hurmatli obunachilar. Xudo xohlasa, qiziqqanlarga narx-navolari, xudo xohlasa, qo'ldan kelgancha, xudo xohlasa, aytdik. Bunga telefon nomerlarini aytib o'tib ketadigan bo'lsak, 93lik nomeringiz nechi? Nomering aytavering. 93lik. Aha, 93lik bilan 4 2 3 5. 4 2 3 5, 99lik bilan 667 69 99. O'zing nomeringiz. 99lik. 99lik yana 326 726 68 68 46. Bo'ldi. Sog' salomat bo'lasizlar. Xudo xohlasa, kanalimiz rivoji uchun bir donadan laykni ayamasdan, hurmatli obunachilar, подписка tugmasiga подписка bo'lib, layklarni bittadan bosib qo'yinglar. Xudo xohlasa, qo'ldan kelgancha yengil-yengil, xudo xohlasa, yaxshi-yaxshi xalqimizga mollar chiqarib beramiz. Mana shular ham zo'r. Mana yetuv bo'g'oz mana. Mana shular 6 oylikdan o'tganda 7 oylik bo'lib qolgan почти. Havasga boqadiganda. Ha, zo'rlari ekan. Boqalar ham bor ekan bu yoqda. Oling bormi? Bor-da. Ha. Maza qiladigan joy. Mana bu yoqda buqachalarimiz ham bor ekan. Bular soni 20 ta ekan. Sherzod akam bo'lsa, ha, telefon qilganda boya bular soni 20 ta dedi. Bularni ham bir joyga olganlarga buzmasdan 24 milliondan O'zbekiston bo'ylab доставка sini qilib beraman dedi bularni ham. 20 tasini bir joyga. Bular hamma vaksinalardan bo'lib, oqsil, poqsil hammasini o'zi bo'libdi mollar mana. Chu. Chu. Sifati zo'r mollardan. Buqachalar ham bor, xudo xohlasa. Hurmatli obunachilar, kelaverasizlar. Nomerlarni aytdik, ekranda bo'ladi. Hozir endi bitta katta buqamiz bor, uni ham xudo xohlasa, zotga so'ragan obunachilarimizga video qilib olib beramiz hozir. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, xudo xohlasa.